Assalomu alaykum hammaga. Kotyollarimiz, bu Ulug'bog'dagi kotyolimiz. Klientimiz zakaz beradi, ishlab berdik. Mumkin qizdirishlar yaxshi. Og'a, qizdirib turibmi yaxshi? Kotyol ajoyib gap yo'q, qizib turibdi. Расходы. Расходы shu 30-40 kilodek расход bo'ladi bir kunda. Nola yoqib o'tiribsiz hozir bunga? Bu ko'mir yoqamiz, ostondan keyin o'g'in yoqamiz. Odam Ko'mir ham o'g'in ham ajoyib yonib. ajoyib yoqib turibdi. Hozir ko'rishingiz mumkin. 250 kvadrat metrni qizdirib turibdi. 250 kvadrat joy. Chiqdi hozir ko'mirdan boshqa narsa ham yoqib o'tiribsiz-da, to'g'rimi? O'g'in yoqamiz. Keyin ko'mirni qo'yilgandan yoqamiz. Hozir ko'mirni qo'yilgani ham tushamiz shunda. Oyda qizib turibdi joylaringiz. Kechda biz zapravka ketaman, ozancha yonib turadi. Hozir ozgina pateralar bor, sirtda turibdi. Teplenish ishlangan, shundan ertaga katyolxona bo'lsa, расходы sal kamayadi yana. Turbalarni o'rasak, shu bilan yana kamayadi, mustaqil